Biz bugün mahallelerde iş boşlagan hokim yordamchilari faoliyatiga katta umid bog'laganmiz. Ular avvalo har bir oilaga kirib borishi, mahalla ahlining ko'makdoshiga aylanishi lozim. Mahallada kim nimaga muhtoj? Uning qanday muammosi, uy rejasi bor? İş izlagan yoki o'z biznesini yo'lga qo'yish harakatida yurganlar qancha? Qisqasi, mahalla ahlini o'ylantirayotgan masalalarni hokim yordamchilari o'z gardaniga olishi, xonadon boy ish tashkil etib, mahalla pasportini shakllantirishi kerak. Xo'sh, respublikamiz mahallalarida ish boshlagan 9309 nafar hokim yordamchilarining bu boradagi izlanishlari qanday? Toshkent viloyatining O'rta Chirchiq tumanidagi Burgalik mahallasi. Mahalla aholisi 1965 nafar. Xonadonlar soni 365 ta. Hozirgacha hokim yordamchisi tomonidan amalga oshirilgan xatlov ishlari 50% ga yetdi. Mahallada savatchilik keng yo'lga qo'yilgan. Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumani Birgalik mahalla fuqarolar yig'ini hududidamiz. Bu yerga kelishimizdan maqsad yaqindagina mahallalarda o'z faoliyatini boshlagan, bugun yangi islohotchi deya umid bilan kutayotgan, ayniqsa mahalla ahli umid bilan kutayotgan hokim yordamchisining faoliyati bilan bevosita tanishish va ayni damda bizning suhbatdoshimiz aynan shu mahalladagi hokim yordamchisi bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xormang, Shuhrat aka, ishni nimadan boshladingiz? İşi birinchi navbatda har bitta xonadonga kirib, xatlovdan o'tkazdim. Aholini ijtimoiy qatlamini o'rganib oldim. Mana hozir aholi 3 toifaga bo'linyapti. Shu mahallani xatlov reyestrini tashkil qilgan paytda. Sizda qanaqa ekan vaziyat? Bizda o'rganish jarayonimizda bor 3 xil toifadagi, ya'ni shu yurtboshimiz toifalarga ajratilib olinglar degandek, xuddi shunday ajratib oldik. Pastki qatlam, o'rta qatlam va yuqori qatlamlari. Şu ajratish jarayonidamiz hozirgi kunda mahallani deyarli 50%dan oshiqrog'ini o'rganib bo'ldim. Har birini uyma-uy kirib, dardini eshitib. Odamlarni bugun qanday masalalar qiynayotgan ekan? Nimalar haqida bosh qotiryapsiz hozir? Bizda mahallamiz asosiy drayveri savatchilik bo'lganligi uchun biz o'sha savatni to'qib, kengaytirib, o'zimizni bozorlar bilan ta'minlab va ortiqchasini eksport qilish jarayonidamiz. Xudo xolasa, investorlarni jalb qilish yoki o'zimizdan lider tadbirkorni deyarli aniqlab oldik. Xudo xolasa, shu lider tadbirkorga biriktirib, o'sha kompleks hammasini yig'ib, o'sha eksport qilish jarayonini amalga oshiryapmiz. Mahallani yo'llari ham yordamga muhtoj ekan. Bular e'tiborda bor, xatlov jarayonida o'rganib, bularni hammasini yozib olyapmiz va buni o'sha tegishli tashkilotlar bilan beryapmiz. Qancha metr? Mahallada o'sha yo'l, suv, energiya, issiqlik energiyasi bilan ta'minlash, elektr energiyasi bilan ta'minlash masalalari qanday ekan? Elektr energiyasi bilan 100% ta'minlangan. İçimlik suvi bilan 70% ta'minlangan. Xudo xolasa 30%i bu muammo bo'lmaydi. Buni hammasini kelishib oldik, xudo xolasa yechimlarini ham birinchi choraydi oxiriga, ikkinchi choraydi boshiga amalga oshiramiz bu. Qancha aholi yashaydi hozir aynida? Bizda Burgalik mahallasida 1965 ta aholi yashaydi. Xonadonlar soni 365 ta. Nech foizini ish bilan ta'minlash kerak? İş bilan ta'minlash kerak bo'lgan aholimiz foizda aytadigan bo'lsak 10-12% ishimiz bor. Mahalla juda ham qulay joyda joylashganda, katta trassani yuzda joylashgan ekan. Demak, mahallada o'ziga xos tadbirkorlikni rivojlantirish uchun bir asos bor. To'g'rimi? Siz bunga e'tibor berib ko'rdingizmi? Bizning mahallada bu siz aytgan gapingizda jon bor. Bu mahallada unaqacha bekorchi bo'lgani yo'q. Chunki biz asosiy drayverimiz savatchi bo'lganligi uchun bizga birinchi navbatda qo'yildi masala bu mahsulotimizni yetishtirish uchun bizga joy kerak. Va men shu joy masalasi bo'yicha tashkilotlarga chiqdim va bizga 10 gektar mahsulotimizni yetishtirish uchun, ya'ni tol novdasini yetishtirish uchun yer ajratib berildi. Hozirgi kunda 120 ta xonadonimiz to'qish bilan shug'ullanadi va shulardan men ekaman deganlarini aniqlab bo'ldik. Hozir 50 ga yaqin ekaman degan, shuni 10 gektar yerimiz tayyor, shuni bo'lib berish jarayonida turibmiz. Mahalladagi eng dolzarb masala nima ayni paytda? Mahallada eng dolzarb masala bu aholimizga tibbiy xizmat ko'rsatish markazi yo'q. O'sha tibbiy xizmat ko'rsatish markazini bo'sh turgan binomiz bor. Xudo xolasa o'sha bo'sh turgan binomizni tibbiyot xonasi qilmoqchimiz. Aholini birinchi o'sha muammosi tibbiyot markazini tashkil qilish va buni xudo xolasa jarayonni boshladik. Haqiqatan ham shu yerga tibbiyot punkti kerakmidi?
Kerak-da mahallaga. Masalan, katta mahalla bo'ldi. Mana bolalar, kelinlar, yosh oilalar rosa ko'p. Hammasi shundan shu yoqqa uzoqqa borishadi. Masalan, hozir qishda sovuq kunida hammasi o'sha tashmuriga qarab qatnayapti. Ayniqsa yoshlarga, yosh bolalarga kerak. Mana mahallani jonkuyarlari shu yerda ekan, hammasi birda bo'lib shu ochib bersa aholiga yaxshi bo'lardi-da. Aholi shu paytgacha qayerga qatnab yurgan tibbiy yordam olish uchun? Aholi shu paytgacha 27-28 kilometrga Adolat, Oltovo'g'il mahallasidagi joylashgan tibbiyot maskaniga qatnagan. Juda ham ovogarchilik ko'p bo'lganligi uchun mana shu binoni xohlasa shu tibbiyot punkti qilib ishga tushirish jarayonidamiz. Demak, mana shu bino tibbiyot punkti bo'ladi. Bu joyga yaqin 4 ta mahallamiz bor, ya'ni O'rtaboz, Nomdanak, Mingtepa mahallalarimiz bor. Biz o'rtada joylashganimiz uchun ana shular 10 mingga yaqin aholi bor. O'sha muammo qiynab kelyapti. Buni o'sha tuman balansidagi o'sha eski bino edi, shuni ta'mirlash jarayoniga endi pul ajratildik. Xohlasa buni shtatlarini tasdiqlatsak, mana shuni mahalla uchun tibbiy punkt qilamiz. 4 ta mahallaga bitta mana shu sentrionni bo'ladi. Shu paytgacha bu yerda nima bo'lgan? Shu paytgacha bu oldinlari o'sha 95-yil qurilgan shu otalar choyxonasi deb yurtilgan. Yurtilgan, deyarli ishlamagan. Shu bilan keyin qarovsiz. Lekin hozir tashlandi, ahvoli qarovsiz kelib qoldi. Mana shu joylarni hozir aniqlab bo'lib, keyin aholini o'sha birinchi muammolaridan kelib chiqib, shu yerni biz qishloq vrachlik punktiga aylantirmoqchimiz. Bu yechiladigan masalami? Bu masalani ko'targanimdan keyin pul ajratiladigan bo'ldi remontiga va shtatlari tasdiqlash jarayoni ketyapti shu etapdamiz. Qancha pulga remont qilinadi? Kapital rekonstruksiya qilinadimi bu yer? Rekonstruksiya qilinadi. Asosiy devorlari butun, yaxshi, faqat shu tomlari, tashqi fasadlari, ichlarini bo'lish jarayonlariga 500 million ajratilgan, yana 300 million taxminan reja qilganmiz. Общий 800 million reja qilingan shuni remont uchun. Endi qishloqqa o'ziga yarasha shifokor kerak, tibbiyot hamshiralari kerak. Malakali mutaxassislar topish masalasi qanday hal bo'ladi? Bu masalani o'sha tuman tibbiyot birlashmasiga rahbari bilan gaplashganimdan keyin bu yerga o'sha shtat tasdiqlashi o'zlari belgilar ekan, o'sha aholini kelib chiqqan anaqasidan biz uni qilamiz. Siz faqat remont qilib o'sha jarayonlarni olib oxiriga yetkazib bersangiz, biz shtatlarni tasdiqlab ishga tushiramiz dedi. Va bu yerda ishga tushishi bizga plusi bo'ladi. Yana shu yerdan 5-ta 6-ta odam ishsiz ayollar ish bilan ta'minlanadi. Ya'ni o'sha ichlarini uporka qilish uchun yoki bog'bon kerak bo'ladi, sipirib sidirish uchun va bu yerda o'sha o'qigan hamshiralik kelinlar bor. Ana o'shalarni ishga jalb qilamiz. O'z-o'zidan shu bilan yana hech bo'lmaganda 10 ta ishsiz bo'lgan ayol qizlarimiz ish bilan ta'minlanib qolinadi. Nech foiz ayollar ishsiz? Bizda endi ayollar asosan ishsiz bo'lib qolgani sababi mana shu tug'ruqdan keyin shu bolalar tarbiyasiga ketma-ket bola farzand ko'rish jarayoni bo'lib qolgani uchun xotin-qizlar 10-12% ayollarimiz ishsiz. Har biri bilan tushunchaga, mutaxassisligiga qarab ish yo'naltiryapmiz. Ishni o'sha to'liq registrni shakllantirganda bir toifalar aniq bo'ldimi o'zi sizda? Hozircha manzara aniqmi? Yo'l xaritasini mana shu ijtimoiy har bitta xonadonga kirib ijtimoiy ahvolni o'rganish jarayonida yo'l xarita belgilanyapti. Burgalik mahallasini hozir xatlovdan o'tish jarayoni 50% dan ortdi. Yana 50%ini yana tez kunlarda o'rganib bo'lsam, umumiy xulosadan qilaman. Hozir 50%iga xulosam bor. Har kuni tahlil qilib, o'sha nima, kim, qancha, qayerlarga mutaxassislik bo'yicha ishsizlarni belgilab olyapman. Va ichida o'qimagan, shu maktabni bitirib o'qimagani bor, u juda ham kam foizni tashkil qiladi. Ularni iloji boricha mana shu bizi drayverimiz savatchilik bo'lgani uchun juda ham o'rganish osonda bu savatni. Shuni borib ko'rsatib, o'rgatyapmiz. Xullas, aholini yashashga yana ham haliga ruhlantirib, ularga motivatsiya uyg'otyapmiz. Nima yordam kerak bizga deganda, bular o'sha nima qilishni bilmay turganligini inobatga olib biz yo'naltiryapmiz. Qani nimaga qiziqishingiz bor? Bir ikkitasi tikuvchilikka qiziqishim bor. Tikuvchilikka ko'nikmaysiz bormi? Yo'q, qiziqaman-u, lekin hali bilmayman. Bo'lmasam ana bizda mana shu uyda tikuvchilik ochilganlar bor. O'shalarga kirib o'rgating mana shunga. Keyinchalik sizga tikuv mashinalarini kredit asosida olib beramiz. Uyingiz bo'sh xonangiz bo'lsa, shu tikuvchilik bilan shug'ullanasiz. Bizda mana yonimizda paxta qabul qilish punkti, u yerlarga fartuklar, perchatkalar zakazga tikib berishimiz mumkin. Ana shu ko'nikmalarni beryapmiz. Qishloqda endi asosan savatchilik bilan mashina o'zi bilan o'zi avvora bo'lgani uchun unaqa narsalardan bexabar ekan. Biz kirib shularni tushuntirib, shunaqa yangiliklardan xabar qilib, ularni yashashga bo'lgan va o'sha daromadga bo'lgan ishtiyoqini uyg'otyapmiz.
Kayfiyatlar yaxshi mı? Yaxshi o'tiribsizlar mı? Kelinglar tushib kirsin. Ha, shu hokim yordamchisi ekan mahallangizga kelgan. Mahallaman, tez kelib turadi. Nima muammolaringiz aytdingiz? Muammo yo'q, xudoga shukr. Hamma shu bilan bandmi uydagilar? Hammasi band. Bittasi temir yo'lda ishlaydi. Bittasi o'qiydi Koreyada. To'g'li men mas tadbirkorlik qiladi. Kattasi men bilan birga savatchida. Qo'shimcha daromadi? Ya asosiy daromad mi? Asosiy desak ham bo'ladi. Qayerga sotasiz? Shaharga boramiz, klientlarga jo'natamiz. Ippodromdan. Olib ketishadi. Bozorlarga boramiz. Qancha endi oilaga bir oyda shu savatchilikning orqasidan qo'shimcha daromad kiradi? Kam 3 million tushadi, 4 million, 5 million. Yaxshimi bu? Yetadi, endi har tomonlama kelyapti-ku. Bolalar oilaga bu. Bo'ladi, xudoga shukr. Men 20 yildan beri shu ish bilan shug'ullanaman. Hammasi yaxshi. Mana hokim yordamchisi keldi. Qanday bir o'zlaringizni qiynayotgan masalalarni, savollarni berdinglar. Nimaga yechim kutyapsizlar hozir? Xudoga shukr, hammasi yaxshi. Men yo'llarimizni ham asfalt qilib berdi. Endi faqat mehnat qilish kerak-da, ish qilish kerak. Uyda o'tirgan bola bir so'm pul bermaydi, harakat qilish kerak faqat. Shu mahallada turasiz. Qanday endi hayot, yashash? Yaxshi. Mana hokim yordamchisi degan yangi lavozim tashkil etildi mahallada. Keldimi, o'rganyaptimi sizlarni? Nima muammolaringiz bor? O'rganyapti, yaxshi. Mana evaziga kun ko'rasizlar. Mahalladagilar hammasi savat o'qiydi. Shu bilan shug'ullanishadi. Sizchi? Biz dehqonchilik qilamiz. Ortiqcha daromadimiz o'shada endi dehqonchilik. Shu yangi kelgan hokim yordamchisiga bironta bir taklifingizni, tashabbusingizni aytdinglarmi? Qanday masalalar qiynayotibdi sizlarni? Aytdingiz. Hammasi yaxshi. Kamchiligi yo'q. O'zlari qayerlar bo'lsa aytinglar, yordam beramiz. Deb kelib ketdi. Siz bolangiz bilan uyda o'tirasiz. Xo'jayiningiz nima ish qiladi? Savat. Sog' bo'linglar. Rahmat. Muammo bo'lsa aytinglar mana hokim yordamchisi yoningizda mana. Rahmat. Sog' bo'linglar. Bu yerda qiynalayotgan oila yo'qmi shunda? Yo'q, qiynalayotgani endi aytayapman-ku, birinchi masala mana shu tibbiyot masalamiz. Juda ham qiynayapti o'sha borib qaytish. Mana misolchi mana shu xonadan kiraylik, keyin bunisiga kiramiz, bunisiga farqi yo'q. Farqi yo'q. Bular o'sha lider tadbirkor, o'sha aytganimdek, faqat savodni orqasidan o'sha mashinalar olib, hech biri davlatda ishlamaydi. O'zlarini o'zi band qilib, mana shunday savod to'qib, o'sha daromadga ega oiladan bittasi. Ko'raylikda, va lekin keyin siz umuman yordamga muhtoj bironta oilani olib kelib qo'shdingizmi, shunaqa bir yoshnimi? Assalomu alaykum. Yoqimli ishlarga. Yaxshimisiz? Hormanglar. Charchamayapsizmi? Yoqimli ishlarga. Eslata bo'lmanglar. Keldikmi? Kelinglar. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Kayfiyatlar yaxshimi, hormanglar? Chiroyli ekan-ku savatlaringiz. Rahmat, rahmat. Charchamayapsiz? Televizorga kelib qolardi. Xo'p, mayli. Bemalol ovqatlanib olaveringlar bo'lsam, biz sal nima qilaylik? Sizlar charchamayapsizlarmi? Rahmat. Demak, savatlarni siz bozorga, gulchilarga yetkazib berasiz-a? Xaridoringlar kim? Xaridorimiz bozorlarda klientlarimiz bor. Qafqazki bozorda bor, Qo'yliqda bor. Toshkent bozorlarini egallagan ekansiz-da? Qozog'istonga, Tojikistonga. Oo, Qozog'istonga, Tojikistonga ham yuborasizmi? Eksportyor ekansiz. Qancha mahsulot yuborasiz? Deylik, bir oyda. Bir oyda 500 ta, 1000 ta, har xil. Zakazga qarab ishlayveramiz. 500 ta 1000 ta bo'lsa, demak bitta savat qancha turadi? Endi savatlarimizda turlari har xil. Mana bunaqa amerikan kinodalarimiz bor, bular qimmat savatlarimiz hisoblanadi. Oddiy toldan qilinadiganimiz ana savatlarimiz bor, ular arzon. Bu nimadan qilinadi? Bular Amerika tolidan. Tolidan. U qayerdan olasiz u tolni? U tolda o'zi ekiladi, mana ekib. Qayerda ekiladi? Mana shu yerda ekasizmi? Hamma hozir xonadon biz hali xonadonga ekmadik, u boshqa joyda olib kelib nima qilishadi, to'qishadi bo'lar, sotib olamiz donasini. Qanchadan sotib olasiz masalan? Donasini 500 so'm, 400 so'm, 300 so'm, katta kichiga yormaliklar bor, novdaliklar bor. Bitta daraxtni 400-500 so'mdan sotib olasiz va undan nechta savat tayyorlaysiz? Endi 1000 ta olgan nimangizdan bir 50 ta, 60 ta tushadi. Shunda foyda qancha bo'lyapti? Foydalar bo'ladi endi, foydasi yomonmas, yaxshi. Yo'q, endi 2 million, 3 million nimay qoladi. Zo'r-ku. Qanchadan bitta savat tayyorlash mumkin? Endi to'qiyman desa, tagliklari tayyor bo'lsa, bir kunda 10 ta, 15 ta, 20 tagacha ham to'qish mumkin-da endi. Mana bochkalarimiz bor. Bochkalarga qaynatib, novdalar kunga qo'yib, yoyib tayyorlab olamiz-da.
bu bir nechta bosqich ishlaganda? Bular ish ko'p rasaman. Bolalar mashinada borishadi, novda olib kelishadi. Uni bittalab qaychilab tozalaymiz. Uni bochkaga solib 4 soat qaynatamiz, o'tin yoqib. Uni kim qiladi, siz qilasizmi? Endi biz ham qarashamiz. Xo'jayinim qilishadi, biz bolalar hammamiz yopirilib qilib, tayyorlab, quritib, keyin nechta kishisiz bir oilada? Xo'jayinim men kichkina o'g'lim, kelinim bor-da, nevaram bor. Demak, bu oilaviy biznes. Oilaviy biznes, ha. Yaxshida, endi bitta oylikka qaramaymiz. Halol mehnat. Yaxshigina biznes boshlagan ekansiz. Mahallada ko'pchilikmi shunaqa biznes bilan shug'ullanadiganlar? Endi ha, ko'pchilik qilishadi, lekin mana mana shu savatchalarimiz ham hammasi bular eksportga ketadigan savatlarimiz ham, bular eksportga ketadi. 60 ming, 50 ming, 60 ming ketaveradi. Rossiyani qayerga jo'natasiz? Murmansk. O'zlari aytishadi, telefon qilishadi, o'zlari jo'natib yuboramiz. Biz har xil savatlar. Mana mahallada hokim yordamchisi degan lavozim tashkil etildi. Eshitdingizmi, kelishdimi sizga? Kelishdi, gaplashib ketishdi. Nechi kelishadi? Rosa ko'p kelishadi. Qanaqadir usta hunarmand aytganmiz, yer ajratib bersa, shu yerga mana shu novdasini ekib, o'sha mahsulot o'zimizdan chiqsa, hamma yordam bo'ladi. Kam ta'minlangan oilalarda mam chaqiramiz bo'lar. Iloji bo'lsa usta hunarmand qilib tayyorlasak, o'zimizdan chiqsa o'tirg'izib, mana shularga anaqalar ochsak ham mayli. Demak, hokim yordamchisiga shu taklifingizni aytdingiz. Aytganmiz, ha. Qanday endi hal qilasiz masalani? Bu masalani o'sha kelib o'rganganimda bular aytganda, mana shu xomashyosini yetishtiradigan bularga yer kerakligini aytganda, o'sha belgilangan joydan, o'sha o'rmon xo'jaligidan, suvga yaqin bo'lgan joylardan o'sha 10 gektar yerni xolasi ajratdik. Endi buni o'sha bularga bo'lib berish jarayonidamiz. Hozir bular ro'yxatini shakllantirdik va shu tez kunlarda shu mahsulotini ekish uchun yer ajratirganmiz. O'sha suhbat jarayonida ularni o'sha hunarmandlikka a'zo qilib, qanaqadir kengaytirish uchun boshimiz 77 sonli qaroriga asosan hunarmandlarga juda katta imtiyozlar berilgan. Hattoki o'sha 250 milliongacha sum naqd pulda berish ko'zda tutilgan. Ana shularni aytganimda bular o'sha kengaytirish jarayon ketyapti, xudo xolasa. Demak, shu paytgacha sizlar unaqa imkoniyatlardan foydalanmagansiz. Yo'q, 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 hali umuman ola olmaganmiz, umuman kredit anaqala olmaganmiz. Qissa bizga ham yaxshi, mana ishlarimiz, mahallamiz ham bemalol ishlaymiz, ko'proq savat qilamiz. El yurtimizga foydamiz tekkandan xursand bo'lamiz. Mahallada qo'ni qo'shnilar foydalanadi, to'g'rimi? Mahallamiz yaxshi, hammasi o'ziga to'qish qilib, hammasi qo'lda hunari bor, savat o'qishadi hammasi. Bular shu mahallani lider tadbirkorlarida, bular o'sha mahallani motivatori. Bular shuni ko'rib, kirib qiziqishyapti. Misolida hozir boshqa qo'shnilarga ham kiraveramiz. Birin-ketin ham kiraveramiz, ko'rasizlar, o'zingizlar guvohi bo'lasizlar. Agar mana shu aytayotgan imtiyozlardan foydalansangiz, sizga kredit ajratib bersa, menimcha bu yerda bir katta ishlab chiqarish korxonasini qursangiz ham bo'ladi. Ha, endi qilsak bo'ladi endi. Kambag'alchilik yo'q bo'ladi, hamma o'ziga to'q bo'ladi, 1-2 so'm puli bo'ladi. Prezidentimizga rahmat, mana shuncha sharoitlar qilib beryapti, tadbirkorlar qo'llab-quvvatlayapti. Rahmat deymiz mana. Ishlaringizga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat.